Hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Andijon mashina bozoridamiz. Xudo xolasa bu qismga chiroyli qilib tikuvlardan taqdim etamiz. Bugun yakshanba, xudo xolasa 3-mart Andijon mashina bozoridan sizlarga chiroyli qilib tikuvlardan variant bank dehqonchilik aralashtirib video qilib tayyorlaymiz, xudo xolasa. Mana bozor xudo xolasa avjida, qoram uryapti mana. Yog'yapti qor. Qorni qarayman mana, ey. Assalomu alaykum. Aka, sog'lomlaringiz yaxshimi? Mashina bormi? Mashina bagajı bor. Necha yil buni, aka? 98-yilda ishlab chiqarilgan akalar, mana mokri rangda tikoyimiz mana ko'rishingiz mumkin Andijon mashina bozoridan. Xo'p. Kraskalari bormi buni? Kraskalari bor edi. Qayerlarida? Tesirib olinaveradi behijolat. Xo'p. Qaysi biri? Bo'ldi, tamam. Xo'p. Xo'p. Kichcha qurtlardan bir oy davomida bezarar qutirmoqchi bo'lganlarga mana bunaqa Bindex tabletka sirop tikvini kapsulalar. Bir oy davomida ichasizlar, gijjani 120 xildan oshiq turini xaltachasigacha qo'shib tushirib tashlaydi, garantiyasi bor. Sankt-Peterburgda Sydney Площадь Садовая 32. Naliyada bor, dastavkamiz mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavod 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Bo'ldi, hozir o'taman, hoshtaman. Qaysi biri? Mashina hozirda yurib turibdi. Chaklari mana ko'rishingiz mumkin. Kraskalarni tekshirtirib olinaveradi deyishyapti. Balonlarimiz mana holatda. Salonni bitta ko'rsatib qo'yaman endi. Bitta salonni ko'rsatib qo'yay aka. Mats dinalar qolib bo'lgan, stoka, patolog, rumlari 736 ming tablov, 5 ta likarobka. Xo'p. Ya assalomu alaykum. Aka, charchamayapsizlar? Rahmat o'zizga. Salon mana ko'rishingiz mumkin. Narxini qancha deymiz buni? 2200. Chalishtiramiz ha? Hozir qanchaga bermayapsiz buni aka, sir bo'lmasa? 1.5 ga bermayapti hozirda. Faqat naqdga yetadimi bu? Qancha puli bor chiqsin? 500-600. 6 oygacha beramiz. Telefon nomerchi? 99lik 231 231 92 92 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Hozir bo'lsatdimi, telegramni kapsulga. Qaysi biri edi, hoshtaqa? Mashina olib o'tib ketaylik. Necha yil buni? 99-yilda ishlab chiqarilgan mana luks tikuv minaman degan obunachilarimizga bardavoy rangi buni, hoshtaqa? Gap yo'q. A, kraskalarichi? Bir qator bo'lgan, ha? Mashinani yurishtirishlari zo'rmi? Yaxshi. Motor holatiga keladigan bo'lsa, motorlari qilib qo'yilibdi-a? Akkumulyator yangi. Ha, oldinlari uchun kalta yo'q. Kaltagi yo'q. Zavodskoy bo'yicha. Zavodskoy bo'yicha. Balonlarga keladigan bo'lsa, mana holati. Salon mana akalar. Korobkasi nechtalik ochdiqa? 5 talik. Chexol. A, polik tashab qo'yilgan 800 ming tablo, magnitofon. Xo'p, stoka, patolog, mana holatlarni ko'rib borasizlar. Mana. Orqa balonlarimiz holati. Orqa holatlari ham. Narx qancha buni, hoshta og'a? 2000 bo'g'aytyapti. 2000 kelishtiramiz. 17.5 ga bermadim. 17.5 ga naqdga bermayapsiz. Naqdga ketadimi mashina yo variant beramiz? Naqdga sotaman, variantga deymiz. Bo'laveradi. Nomeringiz chi? 94lik. 432. 632. 63-28 raqamlariga bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Mashina Andijondagi. Dokumentlar joyida. Yangi. Bo'ldi. Qaysi biri? Xo'p, do'stlar. Kelaman, hozir kelaman. Kelaman. Do'stlar, mana bozor avjida, xudo xolasa qor yog'ishiga qaramasdan sizlar uchun xudo xolasa chiroyli qilib videolarni taqdim etishga harakat qilyapmiz. Like bosamiz. Necha yili buni? 96. 96-yilda ishlab chiqqan. Ha, 98mi?
Kiraskalari bormi buni? Kiraska bir qator bo'lgan ko'pga. Bir qator bo'lgan. Mashinani oldi orqalari butunmi? Butun xudo xolasi. Motor xadovoylari yaxshidir. Xadovoylari yaxshi. Bul metan gazi ham bor, 30 tali. 30 tali temir, ha? Temir, ha. Metan gazlari ham bor. Motor holatiga keladigan bo'lsak, mana ko'rishingiz mumkin. Metanlari bor ekan. Oldi chaklari, akkumulyator holatimiz, usulitrlari. Ha, metan. Balonlarimiz holati. Ha. Dilolon polik chexol. Karobkasi nechtalik? 5 tali. 5 tali karobka. Mana stokya patolog holatlari. Orqa balonlarimiz. Bu narx qancha deymiz? 2000 dan tushib beramiz. 2000 kelishtiramiz, ha? Ha. Variantchi bank banki. Bizda puli bo'lsa kelishaveramiz. Qancha muddat? Ha, bu 4 oy, 5 oy. 4 oy, 5 oygacha 1000 puli borga. Xo'p, telefon nomeringiz? 93lik 417 17 28 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Bermaganingiz bo'lmadimi naqdga? Yo'q, bu yo'naqa bozor yo'q. Xo'p, bozoringiz bersin. 20 mashina. Yili 2000 mi? 2000. Xo'p, bordoya rangi? Bordoya. Kiraskasichi? Toza. Kiraska toza. Xo'p, zavodskiy diska balon chotlarini mana ko'rib ko'rasizlar. Motor holatiga keladigan bo'lsak, joyda motor, ha? Xohlasa, rasxoti yo'q. Oldi chaklari mana ko'rib ko'rasizlar. Ramalari ham butun ekan, ha? Hamma yo'q butun. Gap yo'q. Ko'rib olinadi. Tekshirib, minib ko'rib olinar ekan. Usulitrlari ham uzuniki. Xo'p, balonlarimiz mana holati. Chotlar yaxshi. Holatda salonga keladigan bo'lsak, xo'p, sidinalari polik lilonum qilib qo'yilgan, rul holatimiz 245 ming tablo. 4 tali mi karobka? 4 tali karobka. 4 tali karobka. Aklarimiz to'g'ri. Joyda ekan. Mana orqa salon, stokya, patolog holatlari, akalar. Hop, chotlari. Zapaskalari mana ko'rishingiz mumkin. Kuluch, damkiratlari. Damkirat, balon, kuluch. Hali kuluchni izi ham yo'q ekan u betlarida. Ha, yo'q. Stokya, patolog. Narxini qancha deymiz buni? Narxini 3.5 deyapsiz, o'tib beramiz. 3.5 o'tib beriladi. Faqat naqdmi yo variant, bank yo'llari bormi? Naqdga. Naqdga faqat. Qanchaga bermayapsiz bugungi bozor agar siri bo'lmasa? Uchga yaqin so'rashdi. Uchga yaqin so'rasdi hozirda. Telefon nomeringizchi? 33lik. 33lik? 080 080 3102. 3102 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Bozoringiz bersin, hojaka. Mayli. Sog' bo'ling. Do'stlar, davom etamiz. Bozor avjida. Assalomu alaykum. Sizdanmi, hojaka? Necha yil buni? 2001-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, tikoyimiz mana oq rangdagisidan minaman degan obunachilarimizga chiroyli qilib arzor qilib ma'lumotlarni beramiz. Kiraskalari bormi buni? Bir qator yengil. Bir qator yengil asbjet bo'lgan. Motorlarichi, xadovoy, karobka 2 hafta bo'ldi qilingan. Yangi qilib bo'lgan. 2 hafta bo'pti qilib bo'lganiga, xadovoylariga ham qarab qo'yilgan. Hop. Salonga keladigan bo'lsak, chexol, lilolom, eshik holatimiz, rul holatlari. Xo'p, 4 tali mi karobka? 4 tali. Xo'p, patologlari mana chiroyli qilib qo'yilgan, stokalari ko'rishingiz mumkin. Hafsala qilib, chiroyli qilib olib chiqishibdi mashinani. Balonlarimiz holati mana. Salon mana akalar, oynalar tonirovka. Ancha-muncha mana shunga qilib qo'yilgan ekan. Zapaskalari bor ekan. Buni narxini qancha deymiz? Yengil qilib 2400 deb beramiz. 2400? Ha, o'tib beramiz. O'tib beriladi. Variant bank parterchi? Yo'q, yo'q, naqd. Faqat naqdga. I qanchaga bermayapsiz buni agar sir bo'lmasa? 19 ga bermayapti. 19 ga hozirda berilmayapti. Telefon nomeringizchi? 88. 88lik? 831. 831? 4007. 4007 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Bozoringiz bersin, hoja aka. Sog' bo'ling. Xo'p. Do'stlar, davom etamiz. Xo'p.
mana bozorni ko'rib turibsizlar, avjida xudo xolisa. Chiroyli qilib sizlarga oziq-ovqat ulardan yana buni bu yog'iga ham taqdim etishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Necha yil bin hoj aka? 97 96 karat. Voy, mana yerda ikkita bor a? Ha. Puli yengillaridan. 2200 kami bor, qilib bera olaman. Necha yil buni? 96 karat gazlari ham bor. 96 karat gazlarigacha bor ekan. Ey, gap yo'q. Jiyaniz nomida. Xo'p. Salonlardan ko'ring. Kraskasi bormi buni? Bir qator asbiji, stoka, patolog, rul. Matros tortamanmi? Men bitta qo'lda kuchim yetmadi yo. Qo'l soqatdi-da o'zi. Matros ekan-da bu. Ha, unda kuch. 30 km yuryapti. 600 propanda. 35 talik. 35 talik. Ruxsati bor, ham benzinga ham yuraveradi. Ruxsati ham bor. Ey, gap yo'q. Hadavoylari qanaqa, yaxshimi? Balon to'rasi yangi qo'ydim. Gap yo'q. To'rtta yangi balon. O, balonlarimiz mana holati. Koreyski staminaman deganlarga mana. Orqa balonlarimiz holati. Va mana bu tomondan ko'rinishlari mashinani holati. Narx qancha deymiz? 2200. O't bera olaman. Mono energi 97. 1800. Mono balani uylash kerak. Ashuncha jo'sini apsdi. Yo, uylanib bo'lgandir bu aka, yosh katta yo. Buni ham ko'raman. Mana ukasini uylaydi. Bunga telefon raqamini ayting. 91 91lik 064 064 2814. Mono o'ring. Va teh pasportini ham bitta ko'rsatib qo'yaydi. Gibasi bor bu, lekin. Gibalar urilgan-a? Mana. Ne gap yo, mana gibalarning nomida. Shuni qo'lda qo'yadi, ketadi. Gap yo. Bunisi? Mana 1897. 97-chi yil 1800 narximi? Yo'q, ha? Gap yo. 32 saqlab olaman, o'lib ketsa. Yuzlarlari vaqti gapi. Kraskasi qanaqa buni? Kraska bir qator asbiji. Qator asbiji. Xo'p, salon akalar, chexol, ilonim, pullik, rul. 868000 tablo. Hop, stoka, patolog, sidina holatlar akalar. Hop, balonlarimiz, chotlari mana ko'rishingiz mumkin va mana orqadan ko'rinishlari mashinani holat akalar. Bu narx qancha hoj aka? 1800. Kelishtiramiz, ha? Kamini qilib bera olaman. Qanchaga bermayapsiz buni agar sir bo'lsa? Biroq so'ragan yo'q, hali. Bo'la oladi. Bugun birinchi chiqdi. Variant yo'llari-chi? Qarangki, qancha puli bor chiqsin? 1800 ming bo'lsa bera olaman. Qancha muddat? 3 oy mi, 4 oy mi? 3 oy, 4 oy kelishilgan holatda. Telefon nomeringiz-chi? 93-lik. 93-lik? 782. 782. 82. 82. 26. 26 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. Necha yil buni? 98. Akalar, mana 98-chi yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi bardavoy rangda tekovimiz obzorini boshladik. Kraskalari bormi buni? Bor. Bunaqa polni emas. Polni emas. Oldi orqasi yaxshimi? Kaltagi yo'qmi? Yaxshi. Hop, motor holati. Motor yangi qilib qo'yilibdi, 1 oy bo'pti qilinganiga. Hop. Balonlarimiz mana holati. Salonni ko'rsataman. Chexol ilonim pullik rul holatimiz 769000 tablo 5 talik karobka. Eshik holatimiz stoka patolog kojinli salon bo'lib yetibdi bu yoqqa mana akalar. Xo'p. Mana orqadan ko'rinishlari mashinaning holati. Assalomu alaykum, aka charchamayapsizlarmi? Narx qancha? Aka 1600 ozroq kami bor. 1600 ozroq kami bor. Faqat naqdi ketadimi bu? Naqdi sotasizmi? 6 million so'm kreditda bor aka. Bu tayyor. Olaman desa ham bo'laveradi. Tayyor banki ham bor ekan akalar. Uzib olaman desanglar. Qancha? Olaman desa. Necha oy qolgan? 7 oy qolgan. 7 oy qolgan. Uzib olaman desa 1100 kelishtiramiz. Kelishtiramiz. Oyma-oy nech bilan to'lanyapti? 1 million 83000 to'lanadi. 1 million 83000 to'lanar ekan. Hozir kelayotgan oy, ha? Kelayotgan oy. Telefon nomeringiz? 93lik. 93lik. 214 0027 0027 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin.
Bozoriz versin. Kaskas fond emas. Yarimdan ham hozir. Nechi yili buni? 98. 98-yilda yani ishlab chiqarilgan. Kaskas fond emas ha? Mashina butun oldi orqa. Butun oldi orqa. Yonlari ham yumshoq balon. Yonlari ham butun deyshyapti. Motor holatimiz mana. Motor hadavoy korobkalar joyida. 5 tali. 5 tali korobka. Hop, balonlarimiz holati, chotlari. Kareski sidina. Oynalar knopka, stoka, patolog. Rul holatimiz. 348 000 tablo. 5 tali korobka. Xo'p, balonlarimiz holati, chotlari ham yaxshi ekan. Narxini qancha deymiz? 2.5 o'tib beriladi. Variantchi bank barter. 1000 puli bor edi. 1000 puli borga, to'roygacha. Andijon ichiga. Andijonga? Ha, barter bo'laradi. Qanaqa mashina bo'lsa ham. Barter kelishamiz deb ularga. Telefon nomeringizchi? 77. 77lik. 002. 002. 02. 02. 06. 06 raqamlariga aloqaga chiqib, bog'lanishingiz mumkin akalar. Bozoringiz bersan aka. Hoja aka, yili nechi buni? Bu hoca aka nechi yili buni? 2002 yil. 2002 kraskalarchi. Toza bitta qonotini shilib olgan, shuni betiga nima qildi? 07 bu? 07. Xo'p, metani bor-a? Hamma yo'g'i bor. Moskvaga ketsa bo'laveradi. Mos hadavoy korobka. Hamma yo'g'i yangi joyida. A, yumshoq balonlari. Qani ochiqmi bu? Yopiq ekan. Narxini qancha deyapsiz? 2600 dollar deyapti. 2600 kami bor. Kami bor. Qanchaga bermadingiz bu naqdga? 2200 ga bermadim. 2200 ga berilmadi. Telefon nomeringizchi? 94 lik 385 400 1037 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Mashina qulib qolgan ekanlar. Sheriklari ketib qolgan ekan. Qor yog'yapti, sovuq tutib tura olmaymiz. Egalaridan to'liq ma'lumotlarni olib olishingiz mumkin.